Mana shu bir chekkadan boshlab mana shu yergacha bo'lgan любой оборудование ni olgan odamga рукомойник larimizni bonusga qo'shib beramiz, xudo xohlasa. Pedalli, alohida zamoklari bor o'ziniki, ochib, quplab, remont qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu to'g'risida ko'p gapirish shart emas. Нержавейка dan, stiklari joy joyida kelgan, hammasi идеальный qilib yasalgan рукомойник. Pedalni bossanglar, bu yoqdan suv chiqadi. Mana shundan, xudo xohlasa, qo'shib beryapmiz. Оборудование olsanglar bo'ldi, оборудование olsanglar bo'ldi, boshqa shartlari yo'q. O'zini ham alohida sotaveramiz.